Salom do'stlar, siz Antiqa ma'lumotlar kanalini tomosha qilyapsiz. Videoni boshlashdan avval kanalimizga obuna bo'lishingizni va ushbu videoga like tugmasini bosib qo'yishingizni eslatib o'tmoqchiman. Albatta, dislike bilan adashtirmagan holda. Demak, boshladik. Butun hayotimiz davomida televizor ekrani yonida necha yil o'tkazishimiz haqida hech o'ylab ko'rganmisiz? Qancha uxlab va qancha ovqatlanganimizni-chi? Bugungi video rolik orqali siz ushbu savollarga javob topasiz va insoniyat hayotini tasvirlaydigan bu ulkan sonlarni ko'rish sizni hayratda qoldiradi. Inson o'rtacha 79 yil umr ko'radi. Har bir kunni ajratib hisoblasak, taxminan 28835 kun yashaydi. Siz yotoqxonangizda taxminan 33 yil yotasiz va shundan 7 yilini uxlashga harakat qilish bilan o'tkazasiz. Shuning uchun hayot mobaynida faqat 26 yil uxlashingiz mumkin. Insonlar o'rtacha 13 yil 2 oy ishlaydilar. Biz ekran yonida 11 yil 4 oyni o'tkazamiz. Bundan 8 yil va 4 oyni televizor tomosha qilish bilan o'tkazamiz. Qolgan qismini esa telefon yoki kompyuter ekraniga qarab o'tkazamiz. Inson o'rtacha 4 yil va 6 oy ovqatlanadi. Ishchilarning 66% ish stolida ovqatlanishadi va ular 1 soatlik tushlik qilishmaydi. Dam olish kunlariga o'rtacha 3 yil va 2 oy sarflaymiz. Biz faqatgina 1 yil va 4 oy sport bilan shug'ullanamiz. Endi bu raqamni ekranga yaqin vaqt bilan solishtiring. Ya'ni tepada aytilgan umrimiz davomida ekran yonida necha yil o'tirishimiz bilan solishtiring. Demak, biz sport bilan ko'proq shug'ullanib, ekranlarga esa kamroq qarashimiz zarur. Biz gullar, shamlar sotib olamiz. Yoqtirgan insonimiz bilan kafelar va restoranlarga boramiz. Demak, o'rtacha 1 yil umrimizni sevgi muhabbatga sarflaymiz. Albatta, bu ko'rsatkich hammada har xil. Kimdir 2 yil, 3 yil yoki 5 yil umrini sevgi muhabbat bilan o'tkazadi. Biz 368 kun do'stlar bilan suhbatlashamiz. Ya'ni do'stlarimiz bilan ko'rishib qolgan paytlarimiz, choyxona yoki biror to'y hashamlarida ko'rishib suhbatlashganimizni jami vaqti hisoblansa, o'rtacha 368 kunga teng bo'ladi. Siz hayotingizning 235 kunini navbat kutishga sarflaysiz. Bu navbatlar banklarda yoki biror bir ish yuzasidan tashkilotlarda, kasalxonalarda va hokazo joylarda navbat kutib o'tkazishingiz demakdir. Va nihoyat hayotimizda 115 kun kular ekanmiz. Aziz do'stlar, hayotda doim kulib yashang. Sizga berilgan umrdan unumli foydalaning. Video sizlarga yoqqan bo'lsa like bosing va albatta kanalimizga obuna bo'ling. Salomat bo'ling.